Obunachilarimiz ko'plar Abjal aka, mana ko'proq avtomobil Zentralardan bo'lsin degan. Mana oq mashinamiz, mana 2020 ishlab chiqarilgan mashina, top toza mashinamiz. To'rtta мягкий ballonlar qo'yilgan, пачка, to'rtinchi поколение metallari bor, родной poli, ichlar родной holatda turibdi. Mana lyuklari bor mashinamizda, mana ko'rib turibsizlar, videoregistratorlar qo'yilgan, to'rtinchi поколение metal. Mana mashinamiz orqalariga оптоволокно qo'yilgan, краска si bir tomchi краска si yo'q mashinamizda, holati yangi holatda turibdi. 2020 yili mashinamizda narxiga kelsak, narxini 145 million so'm pul qilib beramiz, 145 million so'm. Kimda kim через bank olaman desa, 15-16 million so'm pul olib kelasizlar, shu mashinani через bank qilib chiqarib beramiz. Manzilimiz shu Surxondaryo viloyati, Angor tumani, Jarqirg'on перекрёстка. Xohlagan viloyatga chiqarib beramiz buni. Hurmatli obunachilarimiz, mana qo'limizdan kelgancha mana обзор lar chiqaryapmiz, bemalol kelaveringizlar. Pastda nomerlar qoldiraman, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.